Assalomu alaykum. Chorva O'zbekiston kanali obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. 2025-yil 17 dekabr. Hafta kuniga chorshanba. Ikki bosh buzoqchalarimiz sotiladi. Jigarlar, bular ona qornida ham shunaqa ikkalasi birga yotgan. Bu gapni ma'nosi, bular двойняшка. Ikkitasi birda tug'ilgan. Mana bu quloq raqami 59 simintali buqachasi. Narigi 4662 raqamligi g'unajini. Ikkalasi bir joyda sotiladi, xudo xolasa, biridan birini ajratish yo'q. Donaga sotilmaydi, akalarim, opalarim, opa singillar, do'stlar. Mana 5 kunlik. Bunisi buqa, bunisi g'unajin. Sut emdi, og'iz sutiga to'yib, og'izdan ajragan. Shular sotiladi. Bar двойняшка, одинарка ga qaraganda kichikroq tug'iladi. Bori shu. Narxlariga keladigan bo'lsa, ikkalasi bir joyda 25 million so'm, bu yog'i Andijon, bu yog'i Samarqandgacha shu pul ichida доставка larni qilib bera olamiz. Kelishsa, 12 ta viloyatga ham qilib beraveramiz. Mana jonivorlar, sifatini qarang, yoqsa, narx navosi sizga kerak bo'lsa, shu mol sizni qiziqtirsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 99 kodi bilan 825 99 99. Shu nomerda Telegram, WhatsApplarimiz bor, onlayn savdolarimiz bor. Qani jonivorlar, ketdik endi. Voy, chiqa qolinglar. Ketdi. Yo'lini qilamiz. Hoppa. Ana ketdi, xudo xolasa. Mana buzoqchalarimiz. Bunisi g'unajini, mana. Bunisi buqachasi. Mana jonivor. Ich pichlari ketmagan, xotirjam bu. Mana buzoqlarimiz, xudo xolasa. Ha, jonivorlar. Mana bunisi g'unajini. Bunisi g'unajini. Bunisi buqachasi. Voy, jonivorlar, mana ketdi ana. Ana. Aka singillar, opa ukalar. Mana jonivorlar, xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar, o'rtoqlar, narxlari yengil, xudo xolasa. Lekin unaqa joy mollarni katta tasavvur qilib yubormanglar, lekin o'ta darajada kichkina tug'ilmagan. Двойняшка, egiz tug'ilgan. Mana go'zalligini qarang. Ha, joning sog' bo'lgurlar. Hammaga rahmat, kelaverasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida. Nomerlarimiz 99 kodi bilan 825 99 99. Hammaga rahmat, layklarni bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar, o'rtoqlar.